Assalomu alaykum, hurmatli aziz onlayn kuzatuvchilarimiz. Mana ismim Ibrohimjon Ismoilov. CSS da grid darslarimiz davom etadi. Biz sizlar bilan mana bunaqangi bloklarni ham tayyorlashlikni ko'rib o'tdik. Ya'ni bu bizning qandaydir bir saytimizni boshlang'ich bloklarning strukturasi desak ham to'g'ri bo'ladi. Misol uchun mana bu yerga yozib qo'yishim mumkin. Mana shu bir nolniga header bo'lishi mumkin. Mana bu yerda qandaydir sayt barimiz bo'lishi mumkin. Va mana bu yerda qandaydir main blokimiz. Ya'ni asosiy ma'lumotlarimiz joylashgan bu yerda qandaydir reklamalar. Advertisement. Advert deb qo'yamiz va bu yerga footer, ya'ni saytimizning oxirgi qismi, oyoq qismi deb qo'yishimiz mumkin. Ko'radigan bo'lsak, mana bu uslubda bloklarimiz joylashishi mumkin. Ya'ni header qismi, saytimizning yuqori qismi hamda sayt barimiz, qandaydir ma'lumotlar va main asosiy bo'limlar va yonida biron bir reklama bo'limi yoki qo'shimcha sayt bar hamda footer qismi bo'ladi. Asosiy pechlarimiz mana shu uslubda, strukturasi mana shu uslubdan tashkil topgan bo'ladi. Endi buni qanday yasaganligini mana bu yerdan ko'rishimiz mumkin. Ya'ni item birga call 4 ta ustunga teng qilib joylab qo'yganman headerni, ya'ni 4 ta ustundan iborat qilib blokimizni yasab olganmiz. Avvalgi dastlabki blokimizni va undan so'ng headerimiz 4 ta ustunga joylashyapti, saytlarimiz 1 ta ustunga, main qismimiz 2 ta ustunga va mana bu footerimiz ham 4 ta ustunga joylashyapti. Endi bizda bloklarimiz bir nechtaga ko'payib ketishi mumkin. Ularni biz o'zimiz mana bunaqangi nechta ustunga joylashligini aytib o'tirmasdan biz strukturasini grid wrapperni o'zida turgan holatda tuzib olishimiz mumkin. Uning uchun biz har bittasiga o'zimiz nom beramiz va o'sha bergan nomlarimiz bilan chaqirib olib qay holatda joylashligini aytishimiz mumkin. Misol ko'radigan bo'lsak, bularni izohga olib qo'yaman. Ya'ni item 1 dan 5 gachani va undan so'ng alohida item 1 larni hosil qilamiz. Item 1 va bunga nom beramiz. Ya'ni item 1imiz bu header bo'lim. Biz mana shu header bo'limga bitta nom beramiz. Misol uchun grid area deymiz va bu yerga o'zimiz xohlagan nomni berib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Misol uchun bu header bo'limi bo'ladigan bo'lsa, xohlasam bosh bo'lim deb qo'yishim mumkin. Xohlasam header bo'lim deb qo'yishim mumkin. Misol uchun men header deb qo'ydim. Va undan so'ng keyingi blokimiz bu sidebar blokimiz. Sidebar blokimizni ham o'zimiz xohlagan tartibda joylashtirishimiz mumkin. Misol uchun buni bitta saqlab olaman. Avval ko'radigan bo'lsak, mana bu holatda joylashib qolyapti. Va mana bu grid repeatorni ham o'chirib qo'yaman. Ko'radigan bo'lsak, mana avtomatik mana bu tarzda joylashib qolyapti. Endi grid areani hozir qo'llamaydigan bo'lsam, bitta ustunga joylashib qoladi mana bu tartibda. Endi har bittasi grid areada nom berib chiqib, keyin o'sha nom bo'yicha haligi holatga, dastlabki holatga qaytarib qo'yamiz. Buni o'chiraman hamda item 2 ni chaqirib olaman va bunga ham grid area, misol uchun buni nomi sidebar bo'lsin deb qo'yamiz. Va undan so'ng item 3imiz. Item 3imiz misol uchun bu nima bo'lsin? Bu main blokimiz bo'lsin. Va undan so'ng item 4imiz. Bu bizda qandaydir bir reklamalar bo'limi bo'lsin. Grid area advert deb yozib qo'yaman qisqachagina. Va item 5imiz bizda footer bo'limi bo'lsin. Mana har bittasiga nom berib chiqdim. Endi ko'radigan bo'lsak, bu o'zi xohlagan tartibda joylashtirib oldi. Endi biz bularni o'zimiz xohlagan web sahifaning strukturasi holatiga keltirib olishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni web sahifalarda asosan boshda header bo'limi, undan so'ng sidebar, main va yonida biron bir reklama bo'limi, undan so'ng qandaydir footer bo'limi joylashgan bo'ladi. Xuddi shuni endi biz ota elementdan turib joylash uslubini qo'llab qo'yamiz. Uning uchun yozamiz grid area, grid template, areas degan xususiyatimiz mavjud. Ya'ni mana shu area'larni barchasini qanday tartibda joylashligini biz
string ko'rinishda, ya'ni ikkita qo'shtirnoq orasida berishimiz kerak bo'ladi. Misol uchun bitta qatorni beramiz. Birinchi bo'lib bitta qatorga nima joylashsin? Bitta qatorga headerimiz joylashsin deymiz. Va headerimiz nechta ustunga joylashligini aytamiz. Misol uchun headerimiz 4 ta ustunga joylashsin deydigan bo'lsak, headerni o'zini 4 marta takrorlab qo'yamiz. Mana bu tartibda. Endi undan so'ng keyingi qatorni hosil qilamiz. Bitta probel va yana bitta qo'shtirnoq ochamiz. Va bu yerga ikkinchi qatorimizda nimalar joylashsin deymiz. İkinci qatorimizda sidebar hamda undan so'ng main bo'limimiz joylashsin va yana bitta main bo'limimiz joylashsin va undan so'ng qandaydir reklama bo'limimiz Edward'ni chaqirib olamiz. Ya'ni bu nomlar mana bu yerda bergan nomlarimni chaqirib olyapman bu yerga. Ya'ni header deb bu yerga nomladim va ana o'sha header'ni chaqirib olyapman. Endi ustunlarimiz qanday tartibda joylashligini osonroq ko'rish uchun men buni pastga tushirib olaman. Buni ham yonidan joylab olaman. Endi ko'radigan bo'lsak, menimcha tushunarliroq bo'ldi. Bu ikkita qator bo'ldi. Endi 3-chi qatorni hosil qilamiz. 3-chi qatorda xuddi header kabi bizda footerlar mavjud bo'lsin. Misol uchun shu yerga yozib qo'yaman, footer va footerdan ham 4 ta joyni egallagan bo'lsin deb. Endi saqlab ko'radigan bo'lsam, ahamiyat bering, mana bu tartibda joylashib qolmoqda. Ya'ni biz hosil qilgan mana bu header bo'limimiz 4 ta ustunga joylashyapti. Undan so'ng sidebarimiz joylashyapti. Undan so'ng main bo'limimiz 2 ta ustunga joylashyapti. Undan so'ng Edward bo'limimiz Edwardda xatolik bo'lib qoldi shekilli. Item 1, item 2, item 3, item 4, item 4 bo'lib qopti. Item 5 deydigan bo'lsak, mana to'g'ri joylashib qoldi. Mana shu uslubda o'zimiz nom berib, shu nomlar orqali o'z o'rnilarini o'zgartirishimiz mumkin. Endi bu bizga nima uchun kerak? Bu bizga asosan endi ahamiyat beradigan bo'lsangiz, biz birinchi bo'lib grid template columns'dan foydalanmayapmiz. Va undan so'ng mana bu yerda ash kolumni nechta usturlarga joylashligini qayta-qayta yozib chiqmayapmiz va osongina mana bu holatda usturlarimiz qanday joylashayotganligini o'zimiz o'zgartirib olishimiz mumkin. Buning eng asosiy xususiyati shundaki, bu saytimiz asosan 100% holatda mana shu tartibda joylashsin deydigan bo'lsak, mana 100% holatda joylashyapti. Endi tablet holatda qandaydir o'zgarish yuzaga kelsin deydigan bo'lsak, biz bitta media so'rovga yozishimiz kerak bo'ladi. Sabachka media va shu yerga yozib qo'yamiz. Misol uchun maksimum qiymati ekranimizni 1024 dan kichkina bo'lganda 1024 pikseldan kichkina bo'lganda ana o'sha grid wrapperimizni chaqirib olamiz va buni ichidagi grid template areasini va endi biz o'zini strukturasini o'zgartirishimiz mumkin. Ya'ni 1024 pikseldan kichrayganda, misol uchun headerimiz to'liq egallasin, sidebarimiz yuqorida joylashsin, Edward ham yuqorida, Edward bilan main yonma-yon joylashib qolsin deyishimiz mumkin. Misol uchun ustunlarimiz boshida 4 taga teng edi. Xohlasak buni 3 taga teng qilib qo'ysak ham bo'laveradi. Misol uchun header va mainni bittadan o'chirib qo'yaman va footerni ham bittasini o'chirib qo'yaman. Ko'radigan bo'lsak, mana 9 ta blokimiz mana bu tartibda joylashib turibdi. Endi bu planshet holatiga o'tadigan bo'lsa, planshet holatida misol uchun sidebarimiz yuqoriga chiqib olsin, main mana shuni 2 ta joyini egallab olsin. Bu mobil holatgacha shu holatda joylashsin deydigan bo'lsak, biz faqatgina mana buni o'zini o'zgartirib qo'yamiz. Nusxasini olaman va bu yerga o'zimiz xohlagan tartibda o'zgartirib joylashtirib olamiz. Misol uchun 2 ta ustunga joylashsin, barchasi 3 ta ustunga joylashsin deyman va sidebarni bu yerdan qirqib olib, main ham bu yerga joylashsin deb qo'yaman va yana bitta qator hosil bo'lsin va bu yerda sidebar joylashsin deyishim mumkin. Endi saqlab ko'radigan bo'lsam, ahamiyat bering, mana bu tartibda joylashib qolmoqda. Ya'ni ekranimiz 1024 dan kichkina bo'lganda, 1024 pikseldan kichkina bo'lganda, mana bu uslubda joylashib qolmoqda. Endi 1024 pikseldan katta bo'lganda, sidebarimiz ekranning yoniga chizilib qolmoqda. Biz o'zimiz strukturani qo'lda tuzib olyapmiz. Ana o'sha tuzgan strukturamizda avvaldan qaysi blokimiz qay holatda joylashayotganligini mana bu yerda ko'rib turishimiz mumkin.
Endi misol uchun bu mobil holatda, yana ham boshqacha holatga kelsin deydigan bo'lsak, o'zimiz strukturani yana ham o'zgartirib olishimiz mumkin. Bu yerda bitta narsa ikki marta takrorlanishi bu unchalik to'g'ri emas. Shuning uchun menga o'zimiz qo'lda qiymat ham berib qo'yishimiz mumkin. Footerni ham bittasini o'chiraman, headerni ham bittasini o'chiraman, sidebarni ham bittasini o'chirib qo'yaman. Endi saqlab qo'yaman. Bu 1024 pikselda mana bu holatda joylashib qolmoqda. Ya'ni main bo'lim hamda reklama bo'limi yonma-yon joylashib turibdi. Endi undan so'ng qaysidir masal uchun mobil holatga yetib kelganda, misol uchun max width 768 pikseldan kichkina bo'lganda, 767 pikselgacha bo'lganda, misol uchun hammasi bir qator joylashib qolsin deyishimiz mumkin. Uning uchun header joylashsin deymiz. Undan so'ng sidebarimiz joylashsin deymiz va undan so'ng reklama bo'limi main bo'limimiz joylashsin. Undan so'ng qandaydir reklama bo'limimiz joylashsin va undan so'ng footer bo'limimiz joylashsin deb qo'yamiz. Ko'radigan bo'lsak, mana har bittasi bir qator joylashib qoldi. Misol uchun Edward'ni main'dan yuqoriga chiqarib qo'ymoqchi bo'lsam, men mana bunday qiladigan bo'lsam, mana bu uslubda o'zgarib qoladi. Mana shu uslubda biz responsive holatda qulaygina o'zgartirishimiz mumkin. Ya'ni bu mobil holati, undan so'ng planshet holati va desktop holati. Mana shu uslubda desktop, planshet hamda mobil holatlarda o'zimiz xohlagan tartibda o'zgartirishimiz mumkin. Bugungi asosiy o'tishimiz kerak bo'lgan mavzu mana shundan iborat edi. Ya'ni har bitta elementga o'zimiz grid area orqali nom berib oldik va o'sha bergan nomimiz bo'yicha birinchi bo'lib desktop holatini tuzib oldik. Undan so'ng biz media so'rovi orqali planshetda qanday ko'rinsin yoki bo'lmasam mobil holatda qanday ko'rinsin, shu uslublarda o'zimiz o'zgartirishimiz mumkin. Endi buni asosan dastur yonma-yon holatda tushunadi. Bizga tushunarli bo'lish uchun, men sizlarga tushunarli bo'lish uchun buni tagma-tag qilib joylab qo'ydim. Agarda xohlasak, mana bu uslubda tagma-tag uslubda yozishimiz ham mumkin. Xohlasak o'zimiz xohlagandek yonma-yon tarzda yozib ketishimiz ham mumkin. Buni farqi yo'q. Dasturga bitta qator kod deb tushunadi dastur buni. Mana bu nuqtali virgul qayerda uchrasa, ana shu yergacha bitta qator kod deb tushunadi va o'sha buyruqni o'qib o'tib ketadi. Mana shu uslubda grid area'dan foydalanishimiz mumkin. Asosiy grid darslariga atalgan darslarimiz shulardan iborat edi. Endi barcha darslarimizni mustahkamlash maqsadida va bugungi darsimizga asoslanib ikkita topshiriq tayyorlab qo'yganman. Ya'ni mana bu rasmni ko'radigan bo'lsak, mana bu rasmni ko'radigan bo'lsak, bu desktop holati, bu tablet holati, mana bu esa mobil holati. Xuddi shu uslubda hozirgi grid area'da nom bergan holatda o'zimiz o'zgartirib mana shu bloklarni joylab chiqishlikni topshiriq sifatida qoldiraman. Ya'ni mana bu header bo'limi, undan so'ng sidebar bo'limi, main bo'limi hamda yana bitta sidebar, undan so'ng bu navbar bo'limi, mana bu sidebar bo'limi va bu yerda reklama bo'limi, advertising va undan so'ng footer bo'limi joylashib turibdi. Endi bularni xuddi shuni mana bu o'rgangan darsimizga o'xshatib, har bitta elementlarga nom berib olib va ana o'sha nom bergan bo'limimiz bo'yicha planshet holatida qaysi tartibda joylashsin, xuddi mana bu uslubda va mobil holatida qanday joylashsin degan bo'lsa, xuddi mana bu uslubda joylashtirib chiqishlik sizlarga topshiriq bo'lib qoladi. Bu nom bo'yicha joylashtirish edi. Endi yana bitta topshiriq bor. Mana bu endi bunisini grid ta column xususiyati yoki row xususiyatidan foydalangan holatda, ya'ni nom bermasdan grid area'ni o'zida nom bermasdan mana shuni tuzib chiqishlaring sizlarga topshiriq bo'lib qoladi. Ikkita topshiriq, ya'ni bunisi nom bergan holatda o'zgartirib chiqasizlar. Mana bunisini esa nom bermasdan faqatgina o'sha grid column, grid row'lardan foydalanib har bitta item elementlariga, misol uchun mana bu yerda grid column 3 taga teng bo'ladigan bo'lsa, span 3 bo'ladigan bo'lsa, mana bu yerda tablet holatiga o'tganda bu o'rni o'zgarib qolyapti, ya'ni order bilan o'zgaryapti o'rni. Misol uchun bu yerda birinchi, ikkinchi o'rinda kelyapti va uchinchi o'rinda hero bo'limi kelyapti. Va mana bu yerda ko'radigan bo'lsak, birinchi o'rinda bu, ikkinchi o'rinda bu, uchinchi o'rinda menu bo'limi kelib qolmoqda. Endi biz buni orderini hero'dan keyinga o'tkazib qo'yamiz va shunda buni kolumnini 3 taga teng qilamiz va row qiymatini bittaga teng qilib qo'yamiz. Mana shu uslubda orderdan, grid column, grid row'lardan foydalanib mana shuni ham
takrorlab ko'rishlaringiz sizlarga topshiriq bo'lib qoladi va grid darslarimiz asosan mana shu bilan tugaydi. Ya'ni hozir ta'kidlab o'tishim kerak. Mana bu bo'limimiz 4 ta ustundan iborat, ya'ni bitta ustun, 2 ta ustun, 3 ta ustun hamda 4 ta ustundan iborat va mana bu yerda bitta ochiq joy qolib ketishi kerak. Bu ham topshiriq. Ya'ni bu yerda ochiq qolib ketib qolibdi deb turib, mana buni bu yergacha to'g'irlab qo'yishlik mumkin emas. Agar bungacha to'g'irlab qo'yadigan bo'lsalaring, bu 4 ta ustundan iborat bo'lmay qoladi, ya'ni o'ziga 3 ta ustun deb qabul qilib oladi. Bu 4 ta ustun va 1 ta, 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta qatordan iborat holatda turibdi. Birinchi bo'lib shu strukturani tuzib olasizlar, ya'ni grid, template, columns 4 ta hol repeat deb turib, 4 ta holatda bitta fractiondan joylashgan bo'lsin deb qo'yasizlar. Endi undan so'ng grid template rows, rows'ni yozishlaring shart emas, o'zi avtomatik 5 ta holatga joylashtirib olishlaring mumkin. Yoki bo'lmasam yozish ham kerak bo'lar ekan. Repeat 5 ta bo'lsin deb yozib qo'yasizlar. Bu desktop holati. Endi tablet holatiga o'tadigan bo'lsak, ana o'sha media so'rovi orqali 1024 pikseldan kichkina bo'lganda 3 ta ustunga aylanib qolish kerak. Va qatorlari ham mana bu tartibda 1 ta, 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta qatoriga tegmagan holatda o'zgartirib qo'yasizlar. Undan so'ng mobil holatiga o'tadigan bo'lsak, qatorini o'chirib qo'yasizlar, ya'ni initial holatga keltirib qo'yasizlar va undan so'ng har bittasini o'z o'rnida bitta-bittadan tagma-tag joylab qo'yasizlar, xolos. Ya'ni shu uslubda endi saytlarimizni strukturasini osongina griddan foydalanib tuzib qo'yishimiz mumkin. Asosiy topshirig'imiz mana shundan iborat edi. Bu grid template column, grid template row'lardan foydalanib, mana bunisi esa grid area'dan va o'shanga nom berib joylashtirib olishlaring mumkin. Asosiy topshirig'imiz mana shu 2 ta bo'lim. Grid darslarimiz shu bilan tugaydi. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'ling.